Печка ni место si yonida дагы бир видео чыгарып кетейин. Мурун чыгардым эле уже. Азыр уже жаңы видео чыгарып коем. Бисмиллахи рахмани рахим. Xo'p, manavi uy desak, mana manavi uydan kirish bo'lib qoladi. Анан мына жака печка tushirish kerak misolda mana. Мына печка ning место si. Ушул мисалы идеал место. 1 2 1 metr 2 santimetr biyigi, а u yog'i сейсмопояс ga chayin. 2.45 2.50 chiqadi. Mo'r mana sol jaqda chegada bo'lishi kerak. А misoli mana o'ng jaqdan uyga kiruv bo'lganda, mo'ri o'ng jaqda bo'lishi kerak. А bu yoqda sol jaqdan kiratadi. Mo'rning teshigi sol jaqda bo'lishi kerak. Обязательно. Печка ning место si shunday bo'ladi. Inshaalloh. Shunday bularniki ham qaranglar, kichkina cho'ng tashlab ketgan ekan. Jonboshini urib berishdi. Ha, печка ni buni yoqqa solib beribdi. Немецкая sistemada 3 оборот luq 2 kun o'rtasida печка solib beramiz o'shantib. Байланыш nomerlar 559 62 62 42 ga WhatsAppdan chiqasizlar.